Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz sizlar bilan Mo'g'ullarning O'rta Osiyoga harbiy yurishi va ularga qarshi ozodlik harakatlari deb nomlanadi. Bugungi darsimizda sizlar bilan quyidagi masalalarni ko'rib chiqsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lar edi. Chingizxon qo'l ostida markazlashgan Mo'g'ul davlatining tashkil topishi, yasoq qonunlari majmui va undagi asosiy qoidalarning mazmun mohiyati. Navbatdagi masala Chingizxonning istilochilik urushlari va nihoyat so'nggi masala Mo'g'ullarga qarshi ozodlik kurashlari Jaloliddin Manguberdi yurt himoyachisi. Insoniyat tarixida shunday bir simolar deymizmi, harbiy lashkarboshilar, harbiy yo'lboshchilar borki, ularning sa'y-harakati bilan dunyo xalqlarining ijtimoiy iqtisodiy hayotida juda katta bir o'zgarishlar sodir bo'lgan. Tarixda bunga misollar ko'p. Lekin musulmon olamida juda katta ularning ijtimoiy iqtisodiy hayotiga katta zarar keltirgan va hozirgi kungacha ham mana shu voqealardan bir tarixiy saboq chiqarishga arzigulik bir qayg'uli damlar ham bo'lganki, u ham bo'lsa Mo'g'ullarning musulmonlar diyoriga, xususan Xorazm shohlar yurtiga harbiy yurishlari va ularning oqibatlari shubhasiz mana shu fikrimizga dalil bo'ladi. Bizga ma'lumki, 12-chi asr oxiri, 13-chi asr boshlarida Mo'g'ul qabilalari shunday bir Mo'g'ul qabilalarida shunday bir jarayon kechdiki, endi bular o'sha birlashib, ularda qabilalarning birlashuv jarayoni kuzatiladi. Yozma manbalarda Mo'g'ullar haqida ko'plab ma'lumotlar saqlanib qolgan. Aynan ularning yo'lboshchilari haqida ham turli xil fikrlar ana shu manbalarda saqlanib qolgan. Ayniqsa bizga Mo'g'ullarning mana shu birlashish jarayoni, keyinchalik ular tuzgan davlat haqida Xitoy salnomalari, Xitoy innomalari muhim ma'lumot beradi. Undan keyingi davr voqealarini birma-bir ko'zdan kechiradigan bo'lsak, tarixchilardan, muvarrix tarixchilardan An-Nasaviy ibn al-Asir Juvayniyning asarlarida muhim ma'lumotlar uchraydi. Xo'p, ana shu o'rganilayotgan davrda Mo'g'ul qabilalaridan Temuchin ismli shaxs chiqib, bu mana shu Mo'g'ul qabilalarini birin-ketin birlashtirishga muvaffaq bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, ana shu Temuchin 1155-yilda tug'ilgan bo'lib, u Mo'g'ul zodagonlaridan Yesugay Bahodirning o'g'li bo'lgan. Xo'p, 1206-yilda ning boshlariga kelib, Mo'g'ullarning Anon daryosi bo'yida qurultoy o'tkaziladi. Ana shu qurultoyda Temuchin ana shu Mo'g'ullarning harbiy boshlovchisi, harbiy yo'lboshchisi etib tayinlanadi. Keyinchalik mana shu Temuchinga Chingizxon nom bilan mashhur bo'lgan odam. Chingiz so'zining o'zi ham toza bir bog'bor, beg'ubor, davyurak degan ma'nolarni anglatadi. Hokimiyat tepasiga kelgandan keyin Chingizxon u birin-ketin qo'shni o'zga qabilalarni birin-ketin bosib olishga muvaffaq bo'ladi va Chingizxonning zafarli yurishlari birin-ketin amalga osha boshlaydi. Mana shu o'rinda tarixiy manbalarda juda ham ko'p uchratamizki, masalan Mo'g'ul atamasi, man Mo'g'ul tatar bosqinchilari degan bir jumlalarga ham duch kelamiz. Endi mana shu o'rinda savol tug'iladi. Mo'g'ullar qanday xalq edi? Tatarlar qanday xalq edi? Tatar deganda aslida endi tatarlar bu ko'pchilik tarixchi olimlarning, tadqiqotchilarning ma'lumotiga tayanadigan bo'lsak, tatarlar bu Mo'g'ul emas.
Tatarlar Mo'g'ullardir. Lekin Mo'g'ullarni Tatar deb bo'lmaydi. Chunki bular Mo'g'ul qavmlari ana shu butun yon atrofdagi merkitlar bo'ladimi, tangutlar bo'ladimi? Bu mana shu qabilalarni, undan keyin Uyg'urlarni bo'ladimi? 1215-yilda Shimoliy Xitoyga borib, Pekin Chijundu shahrini egallaydi. Birinchi mana shu qabilalarni egallab, mana shu Mo'g'ul qabilalarini hukmronlik ostida birlashtirishga muvaffaq bo'ladi. Shu tariqa 13-asrning 10-yillarining oxirlariga kelib, sharqda ulkan yirik davlatlar bor edi. Bittasi Xorazm shoh Anishteginning davlati, demak, hozirgi Qozog'iston hududlari, hozirgi O'zbekiston hududlari asosan katta qismini o'z ichiga olgan bo'lib va sharqda Chingizxon davlati mavjud bo'lib, ular o'rtasida endilikda urush bo'lish muqarrar bo'lib qoladi. Xo'p, nima uchun endi masalan o'sha Sharqiy Osiyoda birinchidan yon atrofdagi qabilalarni birlashtirib ularni ustidan hukmronlikni o'rnatib va keyinchalik mana shu Mo'g'ul davlatiga asos solgan Temuchinga yoki bo'lmasam Chingizxonga O'rta Osiyoni, xususan Xorazm shohlar yurtini bosib olish kerak bo'lib qoldi. Chunki endi o'sha paytda ham albatta Chingizxonni ham o'sha razvedka ma'lumotlari yaxshilagan, uning ham o'sha josuslari har yerda, har yerda nodir edilar va bular mana shu O'rta Osiyoning boy o'sha tabiati, uning yer osti boyliklari, yer usti boyliklari haqida nihoyatda katta bir ma'lumotlarni ega olishgan ediki, asosan o'sha o'rmonlar bo'ylarida, daryo, jilg'a bo'ylarida yashagan dehqonchilik nimaligini bilmagan xalq uchun albatta katta yaylovlar ham zarur edi. Chunki bular umuman umrida masalan dehqonchilik bilan shug'ullanmagan bo'lib, albatta u Xorazm shohlar bilan Mo'g'ullar o'rtasida juda katta bir tafovutlar seziladi. Va shu tariqa endi ikki mamlakat o'rtasida urush bo'lishi muqarrar bo'lib qoldi. 1219-yilda Chingizxon o'z o'g'illari bilan birgalikda 200 mingga yaqin asosiy harbiy kuchlari bilan Xorazm shohlar davlat ustiga yurish boshlaydi. Xo'p, endi mana shu Xorazm shohlar davlatiga yurish ustidan oldin Mo'g'ullarda o'sha nihoyatda kuchli tartib intizom bo'lganligini ham aytib o'tib ketishim kerak, chunki bevosita buni rejamizda ham aytib o'tgandik, chunki Mo'g'ullarda kuchli harbiy intizomga rioya qilingan. Ana shu harbiy intizom qo'shinning juda ham harbiy intizomga bo'ysunishi va qo'shinning o'sha 10lik, 100lik, 1000lik birikmalarga bo'linganligi, bularning hammasi o'sha Mo'g'ullarda o'sha yasoq qonunlarini faoliyat yuritganligidan, amal qilinganligidan dalolat beradi. Qonunlarni yana bundan tashqari shafqatsiz tomonlari ham bor edi. Ya'ni jang paytlarida masalan ma'lum bir ma'noda o'lja tushadigan bo'lsa, ularni ham o'sha askarlar o'zaro bo'lishib olar edi. Janglarda lekin bironta o'sha bo'ysungan, qo'lga tushgan xalqlarga hech qanday omonlik berish ko'zda tutilmagan edi. Va shu tariqa ana shu yasoq qonunlarni ham juda ham bir shafqatsiz tomonlari bor. Lekin bundan tashqari yana bir jihati, masalan, Mo'g'ullarda ayollar mana shunaqa urushga jalb qilinmagan. Ular endi o'sha oilada ayollar oilaning o'sha davomchilari sifatida qaralgan. Mana shu tomonlari bilan mana shu yasoq qonunlarini xarakterli jihatlarini ham aytib o'tishimizga to'g'ri keladi. Shunday qilib, demak, endilikda Chingizxon mana shu Xorazm shohlar yurtiga yurish qilgandan so'ng shu yurtni bosib olish uchun o'z qo'shinini 4 guruhga bo'ladi. Chig'atoy bilan O'xtoyga qo'shinning bir qismi bilan O'tirorni qamal qilish, egallash topshiriladi. Jo'ji boshchiligidagi qo'shin Sirdaryoning yuqori oqimidagi Jant, Yangi Kent, Barsliq Kent, Sig'noq shaharlarida bosib olish ularga topshiriladi. Undan so'ng Uloq Noyon, Sukertlarga esa O'tirordan janubga Xo'jand va
bana kent şehirlerini egalleş tapşırıldı. Çingizxan'ın şahsen özü ise asasi kısımga baş bulup Xorazm şahlarının yirik şehirleri Samarkand ve Buxoro'nu egalleş için yolga tüşer, yolga atlanadı. Ve şu tariqa endilikde tomonlar o'rtasidagi tafovut, tomonlar o'rtasidagi kuchlar nisbatiga ham to'xtaladigan bo'lsak, bu paytda Xorazm shohlar yurti buyog'i Kaspiy dengizi sohillarigacha bo'lib, ulkan hududda yashlanib yotgani bilan mamlakat juda katta hududlarini, demak, hozirgi O'zbekiston yerlari, Qozog'iston yerlari, Iroqning bir qismi, buyog'i Kaspiy dengizi sohillarigacha bo'lgan ulkan hudud, Turkmaniston yerlari sizsiz. Mana shu katta hududda yastanib yotgani bilan mamlakat ich-ichidan zil ketgan edi. Ya'ni o'sha paytda mamlakatning asosiy boshqaruv apparatiga, boshqaruvga ko'proq o'sha qipchoqlar jalb etilgan bo'lib, bular asosiy mamlakatni bir taqdiri hal bo'layotgan bir paytda pand berib qo'yishi muqarrar edi. Bundan tashqari juda kuchli armiya tashkil etilganligi bilan Xorazm shohlarining o'sha paytda mashhur otliq qo'shinlari Lashkari Berun ham deb atalgan ana shu otliq qo'shinlari bor edi, askarlarning jangovar shayliklari ham yomon deb bo'lmasdi. Lekin mana shunday imkoniyat potensial bo'lishiga qaramasdan Xorazm shohlar yurtidagi shaharlar birin-ketin dushmanga taslim bo'laveradi. Nima uchun? Chunki o'sha dushman hujum qilishdan oldin mamlakatda mashvarat kengash o'tkaziladi. Mana shu kengashda Shahobiddin Xivaqiy yoki bo'lmasam Sulton Jaloliddin Mangberdi Xorazm shohning o'g'li Sulton Alauddin Muhammadga har qancha yaxshi bir biriga maslahatlar, harbiy bir taktikalar qo'llash usullarini aytgan bo'lsa-da, bularning birontasiga quloq solmadi. Ya'ni ushbu Shahobiddin Xivaqiy Jaloliddin Mangberdini taklifi bo'yicha qo'shin mamlakatdan chiqib, o'sha Sirdaryo bo'yida dushmanni sirtda tashqarida kutib olish kerak edi va shu tariqa ularni shaharga, yurtga kiritmasdan ularni o'sha joyda daf qilish choralarini ko'ramiz degan bir masalalar ko'tarilgan edi. Lekin afsuski Xorazm shohlarga quloq solmadi. Butun boshli boyagi lashkari berun bo'ladimi? Asosiy jangovar qo'shinni shaharlarni ichki garnizonlarga tarqatib yubordi. Bu narsa esa jang paytida dushman hujum kirib kelgan paytda o'zining salbiy ta'sirlarini ko'rsata boshladi. Shunday qilib 1220-yilda Xo'jand, Buxoro, Samarqand 1222-21 yil esa Termiz va Urganch shaharlari Mo'g'ullar bosib olishga muvaffaq bo'ldilar. Hattoki ba'zi shaharlarimiz birin-ketin dushmanga jangsiz taslim bo'lgan shaharlar ham bo'ldi. Lekin shunday bo'lsa-da, shaharlarimiz birin-ketin Mo'g'ullar tomonidan ishg'ol etilganligi bilan etilsa-da, o'shadagi oddiy xalq nihoyatda qattiq mard dushmanga qarshi mardonavor kurash olib bordi. Shahar qalasi himoyachilari o'zlarining so'nggi nafasigacha kurashishga majbur bo'ldilar. Lekin o'sha kuchlar nisbati teng bo'lmaganligi, ya'ni o'zlar shaharning ichkaridagi xoinlarning sotqinligi tufayli ham dushman qalaga qalalarining shaharlari birin-ketin ochib beriladi va dushman shaharga yopirilib kirib, bu yerdagi xalqni hech kimni ayab o'tirmasdan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan xalqni qirib tashlaydi. Bu narsa masalan o'sha O'tror qamalda ham ko'ramiz, yoki bo'lmasam Buxoro shahrining egallanishi, Urganch mudofaasi, bular haqida aytaversak, demak, har bir shaharlarimiz, katta-katta shaharlarimiz dushmanga iloji boricha juda katta qarshilik ko'rsatdi, lekin bu qarshiliklar besamar ketdi. Dushman shaharga kirib bo'lgandan keyin bu yerda hech kimni ayab o'tirmadi. Masalan, birgina Buxoro shahrini oladigan bo'lsak, Buxoro shahrini qamal qilinishida Chingizxon o'zi shartda o'sha yopirilib kiradi, otda kirib boradi shaharga. O'sha paytda shaharda Buxoroning o'sha musulmon ilmida
musulmon olamida nihoyatda mashhur shahar edi. Ana shu yerda uni sadrlar kutib oladi. Buxoro sadrlari, Buxoraning ana shu diniy ulamolarini ham masxaralab va bu yerdagi xalqqa zug'um o'tkazib, shaharni kulin ko'kka sovurib yuborishga muvaffaq bo'ladi. O'sha paytda Buxoro shahri yog'och sinchdan qurilgan bo'lib, asosan yog'och ishlatilganligi uchun ham shahar tezda butkul yonib ketadi. Va demak, ana shu Chingizxon Mo'g'ullarning bir o'ziga xos xususiyati nima deydi degan shu o'rinda savol paydo bo'lishi mumkin. Bular qaysi bir yurtni egallamasin, qaysi bir qishloq, shahar, ovulga bormasin, hech qanday bironta bir xalq, millat, elatga odamilik yuzasidan munosabatda bo'lmagan. Ular masalan, o'sha Urganchda bo'ladimi, Buxoroda bo'ladimi, ma'lum bir shaharning katta-katta bir vakillari, oqsoqollari dushmanga biz omonlik so'rasak-chi, balki bizni kechirar degan mazmunda unga borib, undan kechirim so'rashini talab qilishadi. Mo'g'ullar bu narsaga bajondil rozi bo'ladi. Agar bizga shaharni osonlikcha topshirsalaring, hech qanday jonlik, omonlik sizlarga va'da beramiz degan. Lekin bu narsalar birontasi amalga oshmaydi. Shaharga kirib bo'lgach, hech kimni aybotirmasdan birin-ketin qirg'in, barat urushlarini uyushtirishgan. Masalan, bu narsa faqat bu O'rta Osiyoning egallanishi, Xorazm shohlarining yurtini egallanishi emas. Chunki Mo'g'ullar insoniyat tarixida, jahon tarixida ulkan imperiyaga asos solgan xalqlar hisoblanadi. Mo'g'ullarning harbiy yurishlari bu yog'i Vengriyalargacha bordi. Budapesht shaharlarigacha ham qo'lga kiritilgandi. Masalan, Vengriyadaga bitta misol olamiz. O'sha paytda butun qishloqlarni, odamlarni qirib yuborgandan faqat qishloqlarda qariyalar, yolg'iz shu ayollar, yosh bolalar qoladi. Butun haligi qo'ldan ish keladigan erkaklar tog' toshlarga, o'rmonlarga qochib, dushmandan o'z jonini saqlash umidida yurgan bo'ladi. Mana shu paytda o'sha Vengriyada ayni yoz fasli butun bug'doylar erkin pishgan, uni hosilni yig'ishtiradigan odam yo'q, chunki qo'ldan keladigan ish odamzodlarning hammasi o'sha qochib ketgan bo'ladi. Shunda Mo'g'ul yasovullari butun ot bilan o'sha tog' teshlarini kezib tashqariga maydonlarga chiqib jar soladi. O'sha ahli fuqaro mana tashqarida bug'doylar pishib yotibdi. Mana shularni bemalol o'rib olishlaring mumkin. Uni xirmonga topshirasizlar. Xirmonga topshirganlaringizda sizlarning o'zlaringizga ham bo'ladi degulik, o'zlaringiz ham o'zlaringiz ulushingizni olasizlar degan mazmunda o'sha jarchilar jar sob chiqadi. Bunga ishongan boyagi Venger dehqonlari boyagi o'zlari qochgan, o'zlari yashirinib turgan joydan chiqib, butun hosilni yig'ib terib oladilar va o'sha omborga hosilni xirmonga topshiradilar. Butun hosil yig'ib o'rib olib bo'lingach, hamma narsa joy-joyiga tushgandan so'ng, Mo'g'ullar boyagi dehqonlarni bitta ham qo'ymay qirib tashlaydi. Bu tarixda ana shu Mo'g'ullar haqida bunaqa misollar nihoyatda ko'p. Mana shu tariqa Mo'g'ullar O'rta Osiyo Xorazm shohlar yurtini birin-ketin bosib olishga muvaffaq bo'ldilar. Lekin aynan ana shu Mo'g'ullarga qarshi musulmon olamida, musulmon tarixida, qolaversa O'zbekiston tarixida o'zining so'nggi nafasigacha kurashgan sarkarda bu shubhasiz Jaloliddin Manguberdidir. Jaloliddin Manguberdi Mo'g'ullarga qarshi 11 yil davomida kurash olib bordi. Lekin Jaloliddin Sulton Jaloliddin Manguberdining kurashlari ko'proq o'zimiz diyorimiz emas, boshqa mamlakatlarda Mo'g'ullarga qarshi qahshatqich zarbalar berishga muvaffaq bo'ldi. Chunki Jaloliddin Manguberdi agar o'zimizni yurtimizda Xorazm shohlar diyorida, xoh Urganchda bo'lsin, xoh Xo'jandda bo'lib janglarni davom ettiradigan bo'lsa, o'zini o'sha saroydagi aka-ukalari unga suiqasd qilishi mumkin edi, uning joni xavf xatar ostida qolishi mumkin edi. Natijada u keyinchalik o'sha Hindiston, Pokiston, Turkmaniston, Eron, Ozarbayjon, Iroq, Gurjiston kabi mamlakatlarda dushmanga qarshi mardonavor kurash olib boradi va 1231-yilning avgustida
faciəli rəvişdə xalaq buladı. Ümumən, mənə şu Moğullarının tarixdəki insaniyyətə ötkizgən zülmü qandaydır az günə fırsat emas, bəlkə bunların bir neçə əsrlərini öz içə qaladı. Bir neçə əsrlərə ötüb getədi. Ana şunday katta, məsələn, deyilik 100 il buladımı, 150 il buladımı. Ana şu bir 200 illik Moğullarda əsarət buladımı. Mana şu dövr qancalik davam etməsin, müsəlman tarixida, müsəlman alamida Moğullarga Jaloliddin Mangu Berdichalik qaqshatqich zarba bergan sarkardani o'z yo'g'igan. To'g'ri, Suriyada, Gurjistonda, Eronda, Ozarbayjonda ham xalq kurashchilari, lashkarboshlar unga qarshi kurash olib borgan, lekin bironta bir tarixiy shaxsni Jaloliddinchalik yuqori baho bera olmasakamiz. Buni barcha butun yakdillik bilan barcha tarixchilar buni hozirgacha ham e'tirof etib kelmoqda. Mustaqillik sharofati bilan biz Sulton Jaloliddin Manguberdining tariximizdagi buyuk xizmatini xolisona ishchil o'rganishga erishib muvaffaq bo'lmoqdamiz. Bir paytlar o'sha Sulton Jaloliddin Manguberdi ham o'rganish tariximizda taqiqlab qo'yilgan edi. Hattoki sevimli shoir yozuvchimiz Maqsud Shayzoqda o'zining Sulton Jaloliddin Manguberdi dramasini yozgani uchun ham o'sha paytlarda ma'lum bir ta'qiblar ostiga tushib qolgan edi. Chunki Maqsud Shayzodaning ulug' davlat tiz cho'kmas, botir yolbormas, chinor sinar egilar bedov ot xormas. Bu dunyoda onasiz tug'ilgan kim bor? Jon berganga jon bermoq martlarga darkor. Onamizning onasi bo'lsa shu vatan ko'rlik afzal bu yurtni asir ko'rmoq degan o'tli misralari albatta o'sha davrdagi sovet mafkurasi namoyandalarga albatta yoqmasdi. Istiqlol sharofati ila buyuk vatandoshlarimizning el yurt manfaati yo'ldagi, el yurt erki, ozodligi yo'ldagi xizmatlarini xolisona obyektiv baholash imkoniyatiga ega bo'lib turibmiz. Hali Sulton Jaloliddin Manguberdi haqida, mana shu davr tarixi haqida nihoyatda ko'plab asarlar, jild-jild kitoblar yaratiladi. Demak, Sulton Jaloliddin Manguberdi vatan ozodligi yo'lida o'z jonini fido qilgan shaxs biz uchun hamisha ibrat timsoli bo'lib qolaveradi. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.